Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ishqibozlari, musofirda yurgan aka-ukalar, qadrli obunachilar. Mana bugun navbatdagi darvozamizda. Mana bu darvozamizni Parkent tumani, Toshkent viloyati Parkent tumaniga olib kelib o'rnatdik. Bu high-tech fasondagi o'sha yangicha varianti. Juda chiroyli holda o'rnadi. Bu darvozamiz haqida ma'lumot berib o'tsak, eniga 4 metr, bo'yiga 360 razmerga o'rnadi. 1 kvadrat metri 1.300.000 so'mdan 2 qavatli variantda o'rnadi darvozamiz. Darvozamiz materiallari haqida tanishtirib o'tsak, stoykalari 10/5 shiviller bo'ldi, kurgovoy shiviller. Listlari 2lik listda. 2 qavatli holda ana bu joylariga nejvinka yopishtirdik. Nejvinka qorasidan kraskalari mokriy asfalt, devo kraska bo'ldi. Juda chiroyli holda o'rnadi bu darvozamiz. Profillari 8x4, 1.7 stenada bo'ldi. Atrofi polni 8x4, 1.7 stena bo'ldi. Darvozamiz orqa holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Zamoklar o'rnatadigan shu zubur zamokdan. Darvozamiz orqa holatlari. Orqalari ham plotniy bo'lib, tekis, juda chiroyli holda o'rnadi. 5 ta kalitli zubur zamok. Hurmatli aka-ukalar, kanalimizga yangi bo'lsalaring, obuna bo'lishni unutmanglar. Obuna bo'lib, like tugmachasini bosib, videomiz keng tarqalishiga hissa qo'shasizlar degan umiddamiz. Hamda kimga shunday darvozalar kerak bo'lsa, darvoza, naves, kazirovlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Ekranimiz pastki qismiga nomerimizni qo'yib qo'yamiz. O'zbekiston bo'ylab dostavka, ustanovka mavjud. Darvozamiz общий summasi 18.700.000 so'mga, 4 metrga 360 razmerga o'rnadi. Doim kuzatib boringlar. Keyingi videolarimizda ham xudo xohlasa o'rnatish, kraska sepish jarayonlarini qo'yib borishga harakat qilamiz. Doim sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.